Sözü u so'zni esinglardan chiqarmanglar Ya rasululloh bir yuz yigirma to'rt ming payg'ambar bo'lsa ularni soni sanoqsiz ummatlar bo'lsa ummatinizni qayerdan tanib olasiz deganlarda faqat tohorat izlaribilan degan ekanlar bizga olloh taolo tahoratni ibodat maqomida bergan tahorat qilgan izlaringizdan nur chiqib turar ekan mana mani ummatim der bey betahorat benamozlar chiyqirar ekan yo rasululloh man sizni davringizda keluvdim tahorat yo'q izi yo'q qamirdan qil sug'urgandek faristalar sekin sekin sugurib oi jahannamga olib borib ketaverar ekan ya'ni janobi rasululloh uyalib qolmasinlar deb shuning uchun bitta shior umrbod esingizdan chiqazmang rasululloh sollallohu alayhi vasallam ttohorat namozning kaliti namoz bu jannat kaliti tohorat yo namoz yo namoz yo jannat yo shuni unutmang biz bandalikka kelganmiz ki, abdu degani qul degani ruslarda ham aytamizu